assalomu alaykum farg'ona viloyatimizda koronavirus pandemiyasi bilan bog'liq holatlar bo'yicha qisqacha axborot beramiz viloyatimizda bugungi kunda 21 ta koronavirus pandemiyasini yuqtirib olgan fuqarolar davolanish muassasalarida davolanmoqda bulardan 6 nafari so'x tuman yuqumli kasalliklar shifoxonasida va 14 nafari demak farg'ona viloyat yuqumli kasallik shifoxonasida davolanishda bo'lib turibdi ushbu bemorlardan 4 nafarini ahvoli og'ir holatda bo'lib qolgan bemorlarning bugungi kundagi ahvoli tibbiyot xodimlari bergan xulosalarga ko'ra qoniqarli darajada viloyatimizda bugungi kunda 1138 ta xonadonlardagi 1651 nafar fuqarolar karantin kuzatuviga olingan viloyat bo'yicha bu bugungi kunda jami mana shu koronavirus pandemiyasi e, boshlanishi bilan birga bugungi kungacha kelib 184 nafar bemorlar aniqlangan bo'lib 184 nafar bemorlarning 170 nafari to'liq sog'aygan bir nafar bemor malakali reanimatsion intensiv muolajalarga qaramasdan vafot etgan bir yuz sakson to'rt nafar bemorlarning bir yuz uch nafari bevosita viloyatda istiqomat qilayotgan fuqarolar sakson bir nafari esa mamlakatimizni boshqa hududlarida ro'yxatda turuvchi fuqarolarni tashkil qiladi farg'ona viloyatimizda koronavirus infeksiyasini kirib kelishi va tarqalishini oldini olish tezkor xizmat ko'rsatishni tashkil etish maqsadida koronavirusga qarshi kurashsh bo'yicha muvofiqlashtirish shtabi tashkil etilgan ushbu muvofiqlashtirish shtabida sog'liqni saqlash epidemiologik osoyishtalik markazi favqulodda vaziyatlar boshqarmasi va tegishli huquqni muhofaza qiluvchi idoralarning malakali mutaxassislari faoliyat olib bormoqdalar ushbu markazda murojaatlar tezkorlik bilan hal etish maqsadida bir ming ellik besh qisqa raqamli aloqa vositalari orqasida ishga tushirilgan aholi murojaatlarini qabul qilish uchun bundan tashqari farg'ona viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi qoshida ham tegishli xizmat ko'rsatish e, guruhlari tashkil etilgan farg'ona viloyatimizda aholiga tez tibbiy yordam xizmat ko'rsatish uchun uch üç yuz to'rtta tibbiyot avtomobil mobil guruhlari faoliyat olib bormoqda bulardan bugungi kunda to'rtta shahar va o'n beshta tumanlarimizga qirq oltita reanamobil guruhlarimiz biriktirib berilgan pandemiya davrida farg'ona viloyatida kasallikni aholi orasida oldini olish ushbu infeksiya bilan kasallangan lekin alomatsiz kechayotgan bemorlarni uy sharoitida davolanishini nazorat qilish va ularga ko'mak berish maqsadida tibbiyot muassasalaridagi tibbiyot xodimlari hamda virusolog va epidemiolog mutaxassislardan iborat bir yuz o'ttiz yettita tibbiy guruhlar tashkil etilgan ushbu tibbiy guruhlarning asosiy vazifasi aholi o'rtasida ushbu infeksiyani keng tarqalib ketishini oldini olish bo'yicha tushuntirish targ'ibot va boshqa e, yo'nalishlarni amalga oshirishdan iborat bo'lib turibdi viloyatimizda bugungi kunda eng muhim masalalardan biri bu mana shu kasallik bor yoki yo'qligini tahlillarni o'tkazuvchi laboratoriyalardan yettita laboratoriya faoliyat olib bormoqda bular barchasi davlat xizmatidagi laboratoriyalar bo'lib joriy yil o'n beshinchi iyul sanasidan boshlab viloyatimizdagi yana 5 beshta xususiy tibbiyot klinikalaridagi laboratoriyalarda mana shu tahlillarni olib borish uchun ruxsat berildi bu xususiy klinikalardan to'rttasi farg'ona shahrida va bittasi qo'qon shahrida bugun faoliyat olib bormoqda albatta covid o'n to'qqiz infeksiyasiga chalingan bemorlarni davolash qanchalik muhim ekanligi to'g'risida viloyatimiz axborot xizmatiga ko'plab savollar va murojaatlar kelib tushmoqda ochig'ini aytishim kerakki viloyatdagi sog'liqni saqlash muassasalaridan farg'ona viloyatimiz ikkinchi sonli mana shu yuqumli kasalliklar shifoxonasida bugungi kunda barcha sharoitlar to'liq yaratilgan dori darmon zaxirasi yetarli miqdorda tashkil etilgan va bemorlarga yuqori malakali shifokorlar virusologlar infeksionistlar bugun to'laqonli xizmat olib bormoqda yana bir muhim masala viloyatimizda bugungi kunda 2791 ta mana shu o'rin joyiga ega bo'lgan shifoxonalar mana shu COVID-19 infeksiyasiga qarshi e, tibbiyot maskanlarida tayyorlab qo'yilgan bo'lsa joriy yilning 1 avgustgacha farg'ona viloyatimizda yana 9600 ta zaxira o'rinlari tayyorlab qo'yilmoqda ular birinchi navbatda mana shu tibbiyot muassasalari binolari xususiy tibbiyot muassasalari binolari sihatgohlar va boshqa bir qancha mana shu tibbiyot yo'nalishidagi bo'sh binolar mana shunday tayyorgarlik zaxirasiga olinmoqda fuqarolarimizdan xavotirga tushmaslikni so'rardik farg'ona viloyatimizda bugungi kunda bir ming ikki yuz yigirma to'rtta dorixonalar faoliyat olib boryapti ushbu dorixonalardan 229 yuz yigirma to'qqiztasi ijtimoiy dorixonalar bo'lib bundan tashqari 13 ta ko'chma dorixonalar e, bu ya'ni avto transport ulovlari bilan faoliyat ko'rsatuvchi dorixonalar hamda qirq yettita dori darmonlarni o'zida bevosita ishlab chiqaruvchi dorixonalar bo'lib ushbu dorixonalarda bugungi kunda mana shu infeksiyaga qarshi oltmish bir xil turdagi dori darmonlar zaxirasi yaratilgan kuni kecha davlatimiz rahbarining topshiriqlariga muvofiq viloyatimizda 3 oylik zaxirani yaratish uchun dori darmon mana shu ta'minoti bilan shug'ullanadigan aksiyadorlik jamiyatimizga sağla sog'liqni saqlash boshqarmamizga sanitariya epidemiologiya boshqarmamizga 10 milliard so'mdan ortiq mablag'lar yana ajratib berildi albatta 3 oylik zaxiralar ham yaratib qo'yildi bu dorilarni eng keraklisi eng sifatli dorilarni zaxirasiga alohida e'tibor berildi pandemiya davrida narx navoni asossiz o'sib ketishini oldini olish borasida keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda narx navoni o'sib ketishini oldini olish asossiz narxlar qimmatlashuvini nazorat qilish uchun viloyat prokuraturasi hamda shahar tuman prokuraturalariga masul xodimlar tomonidan kundalik nazorat tahlil ishlari olib borilmoqda yashirmayman aytib o'tishim kerak oxirgi ikki oy mobaynida mana shu narx navoni asossiz qimmat narxda qishloq xo'jaligi va oziq ovqat mahsulotlarini savdosi bilan shug'ullangan ikki yuz yigirma bitta tadbirkorlar tomonidan qonun buzilish holatlari sodir etilganligi prokuratura idoralari tomonidan aniqlanib o'z vaqtida tegishli jarima va boshqa choralar qo'llanildi bundan tashqari uch oylik zaxira yaratish uchun farg'ona viloyatimizda qishloq xo'jaligi mahsulotlari zaxiralari ishlari boshlab yuborilgan to'rt yuz o'ttiz uchu o'ndan to'rt ming tonna asosiy turdagi qishloq xo'jalig mahsulotlarini zahirasini yaratish tadbirlari amalga oshirilmoqda bu zaxira mahsulotlari turlari bo'yicha ellik ming tonna kartoshka o'ttiz besh ming tonna piyoz o'ttiz ming tonna sabzi sakson besh ming besh yuz tonna boshqa sabzavotlar va tuxum o'simlik yog'i dukkakli don boshqa mahsulotlar zaxirasi yaratilmoqda aholini kam ta'minlangan ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamini pandemiya davrida qo'llab quvvatlash maqsadida farg'ona viloyatimizda bugungi kungacha .000 qirq yetti mingta xonadonlarga davlatimiz rahbari tomonidan yaratib berilgan imkoniyatlardan foydalanib to'g'ridan to'g'ri doğru yordamlar ko'rsatildi birgina misol viloyatimizda joriy yil 1 mart holatiga ijtimoiy nafaqa oluvchi xonadonlar qirq bir ming to'rt yuztani tashkil qilgan bo'lsa o'zbekiston respublikasi prezidentining tegishli qaroriga muvofiq farg'ona viloyatida yana yigirma yetti mingdan ortiq xonadonlar ijtimoiy nafaqaga ro'yxatga olinib viloyatimiz bo'yicha bugungi kunda oltmish to'qqiz mingga yaqin xonadonlarda istiqomat qilayotgan ikki yuz ellik uch ming aholiga ijtimoiy nafaqalar to'lanmoqda bir oylik ijtimoiy nafaqalarni miqdori qariyb yigirma uch milliard so'mni tashkil etmoqda yana bitta yo'nalish saxovat va ko'mak jamg'armasi orqali tashkil etilgan hisob raqamimizga tushirilgan mablag'lar hisobidan farg'ona qo'qon marg'ilon quvasoy shaharlari va viloyatimizning barcha tumanlarida jami bo'lib ellik to'qqiz mingta xonadonlarga bir martalik oziq ovqat mahsulotlari yordami ko'rsatildi ushbu yordamlar davom ettirilmoqda har kuni e, mahalliy byudjetdan e, homiylar tomonidan va boshqa bir qator boshqa manbalar tomonidan saxovat va ko'mak jamg'armasiga tushirilgan mablag'larni aholimizni ichida himoyaga muhtoj bo'lgan ijtimoiy himoyasi zarur bo'lgan fuqarolarga mana shu mahalla fuqaro yig'inlarimizda tuzilgan ishchi guruhlarimiz orqali yordamlar ko'rsatib kelinmoqda bugungi kunda farg'ona viloyatimizda covid 19 infeksiyasi bo'yicha vaziyat barqaror covid 19 infeksiyasini yuqtirib olishni va yuqtirib olishdan saqlanishni tashkil etish bo'yicha aholi o'rtasida tushuntirish targ'ibot ishlari davom ettirilmoqda farg'ona viloyatimizda juda ko'p ziyolilar keng jamoatchilik vakillari olimlar tibbiyot xodimlari mana xalq deputatlari kengashining deputatlari tomonidan mahalliy hokimlik idoralari tomonidan huquq tartibot idoralari tomonidan karantin tartib qoidalariga amal qilish bo'yicha targ'ibot ishlari uzluksiz davom ettirilmoqda